Assalomu alaykum, assalomu alaykum qadrdonlarim. Mana sizlar talablaringizga binoan Andijon Uyg'ur qishlog'idan mana pishgang'ichda solingan 4 xonalik uyga, 4 xonalik va so'risi bor uyga yetib keldik. Shu uyni qo'ldan kelgancha chiroyli qilib obzor qilishga harakat qilamiz. Albatta videodan oxirigacha ko'ringlar, videoning oxirida qancha pul ketganini ham, qanish pul bilan shu uyni bitkizib olish mumkinligini sizlarga aytib o'taman. Albatta, agar sizlarga mol kelmaydigan bo'lsa, Vita Class bosib, kanalda mehmon bo'lsanglar, kanalga obuna bo'lib qo'yishni esdan chiqarmanglar. Sizlar bilan Vodiy Obzor kanali, bizni kuzatishda davom eting. Ancha endi uy egasi xolamiz bo'lgani uchun bunaqa ko'p narsani bilmaydi ekan, lekin qancha pul ketganini bilar ekan. Qancha pul ketganlarini hisob kitobi bor ekan. Xudo xolasa mana eshik derazalari o'rnatilib, tunka fon, dekor ichkarlar ham yo'g'i juda chiroyli qilib bitkazilibdi. Sizlarga hozir bir qator hamma yo'g'ini ko'rsataman, sizlarga uylarni ko'tarib chiqaman. Mana bu xonamiz. Mana bu xonamiz 3 ga 4 ekan bu xonamiz mana. Bu xonamiz mana 3 ga 5 ekan. 3 ga 5. Tepa patologiya mana dekor demak bu chekasiga aralashtirib, bu yog'i o'zimizni mana raqamimizda qilingan ekan, patolog qilingan ekan. Endi bu xonaga kiradigan bo'lsak, bu yer bala so'rib olamiz, so'rib olar ekan. Bu yer mana so'rib olar ekan, tepasi mana dekorda bo'lgan ekan. Juda chiroyli. Bu tomondan ko'rinishi mana. Mana qadrdonlar, bu xonamiz mana 6 ga 3 yarim ekan. Tepasi mana juda ham chiroyli. Dekorimizda bo'lgan ekan. Bu mehmonxona bo'lar ekan. Mehmonxona bo'lar ekan. Mana bu yerda derazasi, mana bu yerda kichkina portishkasi, mana bu yerda eshigi. Mana bu xona 3 yarim ga 4 yarim ekan. 4 ding. 3 yarim ga 4 mi? Yo, 5 mana bu. Ha, 5. 3 yarim ga 5 ekan. 3 yarim ga 5 ekan. Tepasi ham mana dekorda bo'lgan. Menga mikrof chiqsa, menga 70 mikrof chiqsa, mana bu bemalol yashagan. Yashagan. Yotoqxona bo'lib qoladi-da bu yer. Yotoqxona bo'lib qoladi-da bu yer. Mana yotoqxona ekan, mana bu yerda derazasi bor. Mana qadrdonlar, bu orqa tomondan ko'rinishi. Mana hozir bu tepasi tunka fon qilinibdi. Mana. Bu tomondan mana 120 cm ekan. Bu mana bu yerda beton 128 120 cm. Mana bu yerlar bo'lsa 80 cm ekan. 80 cm. Orqa tomoni endi sizlarga hozir old tomonidan bir ko'rsataman. Qo'ldan kelgancha endi uy egasi xolamiz bo'lgani uchun mana qadrdonlar, sizlarga endi buni fundamentiga keladigan bo'lsak, fundamenti mana bu yer 80 do'm hisobiga shu yer 84 gap qolgan. Bu tomon 110, 120 har xil bitta uringa solinib qilingan yerdi, uringa qarab. Endi sizlarga buni balandligini bunaqa, buni eniga 40 cm, o'shi 35 kuba. Hozirda ustalarimiz kubasini 80 85 mingdan qo'yib berishyapti. Fundamentiga o'shi 6 kamazat kelsak, hamma yo'g'iga ketdi dedingizmi? Bu 8 kamaz bilan zasipkasi bo'lgan. 8 kamaz bilan zasipkasi, yana endi mo beton sitorlari hisobini 16 kamaz. Esimizda 16 kamazdi. Mana shu polni shu yerga ketgan, mana shu barer mana u lesinsalariga ham yo'q ekan, 16 kamaz ketibdi. Hozirda bir kamaz shog'olimiz 280 ming, 300 ming, 250 ming har xil xabar beradigan joyga qarab, katta kichikligiga qarab xabar berishyapti. Endi qadrdonlarim, sizlar uyni betoniga sement aytib yoddan ko'tarilibdi. 3 tonna shu fundamentga sement ketibdi. Mo, lesinsadan tashqari bu. Lesinsani o'ziga qancha ketdi? Bu esizda yo'q-a? To'g'ri, bu lekin bunga ko'proq ketdi, ko'proq solinib. Ko'proq sement qo'shilib, hozirda sementimizni narxi 750, 800, 900 har xil bo'lyapti. Bu eski uy buzilib kelgan, solingani uchun bu yerga unaqa ko'p tosh ishlatilmagan. Mana bitta traktorda toshab kelingan 700 ming so'mga.
bir zeb taşap kelingen şu hazırda 700 bin boza geri 700 bin 750 bin taş. Fundamentki armatura işletilmepti. Fundamentki armatura işletilmepti bana. Endi bunu g'ishiga hola necha ming tashkil etgan dediz? Mopishirishi 26, mana nima zardevaldikidan 30 ming ta. 26 mingta pishirish. Zardevaldikiga 3 mingta. 3 mingta 30 mingta ketdi. O'sha 30 mingta g'ishga ketgan. Hozirda pishirishimiz narxi zavodda 500 so'm, 550 so'm, mo Paxtaobod tumanida olib sotiladi 600 so'm, 650 so'm. Shunaqa yopib kelib berishyapti. Xom g'ishimiz bo'lsa 220 so'mdan 250 280 gacha ham bor. Ustalarimiz pishirishlarimizni teng yarimiga urib berishyapti. Misol 500 so'm bo'lsa 250 so'm, 600 so'm bo'lsa 300 so'mga. Xom g'ish ham xuddi shunday. 150 so'm bo'lsa xuddi shuni yarimiga, 250 so'm bo'lsa yarimiga qilib berishyapti. Endi mana shu fundamenti 20 ga, bunoqasiga 12, uzunligi 20, bunoqasiga 12 ekan. Shu yerda yog'ochiga umuman, shu yog'ochdagi narsasiga 13 million pul ketdi. Shu yerda mana 13 million, sonini bilmaydi ekan. 13 million shu yerga pul ketdi. Endi buni nechta shifr ketdi? Shifrga o'zi 103 ta ketdimiki shifr. 103 ta shifr ketdi. Endi qolgani ko'proq ana qizika bo'ldi-da, pulki ketdi. 103 ta shifr, tunkalari ham nima masa? Mana shu yerga mana 103 ta shifr ketgan bo'lsa, shifrda hozir ustalarimiz teng yarimiga. Ha, shu 34 ming olganmiz shifr. Hozir 38 mingdan. Hozir 36, 37, 38 ming o'zini firmasiga qarab shifrlarimiz xuddi shunday teng yarimiga ustalarimiz qo'yib berishadi. Mana shu tomini yopilishiga 1.5 ming dollar ketibdi, 1 million 1.5 ming dollar ketibdi. 13 million, 12 million shu yog'ochiga qolgani usta puliga bo'lib 1.5 ming dollar shuning tomiga ketibdi. Tomgalar solish bor, boshqa ular alohida ketdi-da. Ularga endi alohida ketdi. Ular endi maydichida ishlab. Ularga alohida mana. Endi tunka foni, dekorini qancha kvadrat metrligini bilmaysiz, lekin qancha pul ketganini bilasiz? Tunka fon dekoriga. Dekor, ashatdan men dekoru, patologiyu, ashinga 1.5 ming dollar pul ketdi. 1.5 ming dollar. Materialiga yo, usta puliga yo bo'ldi. 1.5 ming dollar bilan shu tunka fon mana shu yer, bu yog'i mana tunka fonimiz 20 metr, 12 metr shu yerga tunka fon, keyin mana har bitta xonaga anaqangi patolog dekor qilib, chiroyli qilib qilingan. Ko'rib turganingizdek, mana bu xonalar mana bunday bo'lsa, bu xonalar dekorda bo'lgan. Avvallar dekorda bo'lgan. Shu yerga mana shuncha 1.5 ming dollar ketibdi shu holatiga. Dekor bo'lganligi, dekor tunka fonga shuncha 1.5 ming dollar 15 ming dollar pul ketibdi. Qatta dekor plastikdanmi? Ha. Ha, yaxshi dekorda, mana dekor plastda. Birariga tekshirib ketadi shunaqa. Qattiqida bo'libdi, mana chiroyli qilib qilinibdi. Endi buni eshik derazalariga mana bitta, ikkita, uchta mana to'rtta deraza. To'rtta eshik, mana to'rtta deraza, to'rtta eshikka o'rnatib berish eshik narxlari bo'lib necha pul ketdi dedingiz? Oshiq mashinalarni ham o'zlari sotib keldi. 700 dollar. 700 dollar berildi. Oshiq mashinasi umuman shu yerda o'rnatib berilishiga 700 dollar pul ketibdi. Mana qulplarni o'zimiz olib berdim. O'zlari o'rnatib berishdi. Shunaqa pul ketibdi mana. Mana shu uyni qurilishiga o'rta hisobda 8000 9000 dollar atrofida pul ketdi. Mana 8-9 ming dollar atrofida pul ketibdi. Sizlar ham o'sha shunday qurmoqchi bo'lsanglar, o'z Rossiyadan shunaqa chet eldan shunaqa pul olib kelib, yo bo'lmasa shu yerda shunaqa pul topib qilsanglar bo'lar ekan. 8-9 ming dollar. Hozirda dollarimizni narxi 10 ming dollar ham ustav pullari bilan. 10 ming dollar. Xotirjam boshlaveradi. Hamma yo'q bilan shunaqa 10 ming dollar mana 10 ming dollar. Hozirda dollarimizni narxi 105 1 million 5 ming. 1 million 10 ming. 1 million 10 ming. 1 million 10 mingdan mana almashtirishyapti-kan.